بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عزيز كتاب خالر مسافة تورب بزك زوتيت كان يوك شيرت يقنا تورب اشتراش أولاد كان بيرد جان كير لارمز تحريات تيجي مخلص لارمز كتاب خالر مس برش لارك تان لار جان سا عمران وزاقسون بو كتاب تشكش فوتبول غول ورش غوشيدا bitta odam nomi chiqadi, lekin butun jamoa orqada harakatlar, hech kim ko'rmaydi uni. Bu kitob yozilishida rostini aytsam 50% ham, masalan, meni xizmatim bor ko'rinyapti deb o'ylamayman, chunki bu yerda juda zahmatkash, qalamkash, shu mehnatini fidoilar bo'lgan insonlar mehnat qilib shu borini boridan ham ko'proq qilib chiqarib ko'rsatib berishyapti. Ba'zida shunaqa takliflar, shunaqa mana chiroyli dizaynlar ko'rsatiladi, hayron qolasiz. O'ylaganingizdan ustun chiqadi. Shu kitob yozilish tarixi o'sha atrofdagi tanigan bilganlardan ko'p savol tug'ilganiga shu kichkina kitobcha qilsak, cho'ntak kitob bo'lsa, asosiy savolli joylarni yig'sak, chunki qurbonligim katta mavzu, hammaga ishlashga qulay bo'lsa degan bir fikr bor edi. Ikkinchi tomoni shu hozirgi davrda odamlar vaqt juda ham tezlashib ketgandanmi yoki bandligimizdanmi boshqami, bir butun katta kitob o'qishdan ko'ra asosiy manbalarga murojaat qilishni ma'qul ko'rishyapti. Shu nuqtai nazardan endi kitobda bu yerda 3 ta mavzu jam bo'lgan, bu kirish qismida aytilgan. Ov masalasini qurbonlikka nima aloqasi bor degan savol tug'ilishi mumkin-da, oddiy savollar. Bu yerda qurbonlik mavzusi, aqiqa mavzusi va ov mavzusi bor. Uchalasida ham shu dinda asosiy talablardan sanalgan go'sht, halol go'sht masalasi ko'tariladi. Shu aqiqa qilganda qanaqa so'yiladi, qurbonlikda qanaqa niyat qilinadi, uni talablari nima, ov qilingandagi shartlar. Shu uchalasidagi shartlar deyarli bir xil shartlar. Shu shartlar bajarilganda musulmon kishi halol luqma, Xudo taolo bergan halol ne'matdan halol luqma hosil bo'ladi. Shu orqali ibodatlarim o'ziga yarasha sifatli bo'ladi. O'sha nuqtadan uchalasi jamlanganida bu yerda Abdumanan domlamiz kitoblari ham bor, boshqa kitoblar ham bor. U kitoblar endi mavzu bo'yicha batafsil yozilgan kitoblar. Biz asosan shu sharh hikmati asosiy mavzuni talablari bo'yicha qisqacha bayon qildik. Mana shu tahriyatdagi Yorqinjon akamiz, atrofidagi jonkorlar, dizayner akalarimizdan hammalardan shu minnatdorman, juda ham xursandman. Yorqinjon aytganlaridek, asosiy bahona endi o'quvchilar berishadi. Ular nimasi shu. Bitta narsani hisobga olish kerak. Har qanday kitob egasi imkon qadar eng yaxshi kitoblarni, eng yaxshi fikrlarni yig'ib yozadi. Bir mavzuda 10 ta kitob yozilishi mumkin. Hammasi bir-biridan ajralib turishga harakat qiladi. Kim bir xil kitob bir xil yosh xohlaydi, to'g'rimi? O'shaning uchun qaysi kattami, kichikmi yoki bizga tegishlimi, tegishli emasmi boshqa sohada bo'lgan qat'iy nazar. Shu kitob yaralsa xursand bo'lish kerak, bu milliy boylik. Biz o'qimasak ham, bizdan boshqa o'qiydigan soha egalari keladi, kimgadir shu juda ham zarur. Bu bilimmi, ilmmi milliylashuviga kiradi. Shu boshqa tildagi narsalar o'zbek tiliga moslashib, milliyligimizga moslashib, e'tiqodimizga moslashib, yangi bir qiyofada paydo bo'ladi. O'shaning uchun kattami, kichikmi kitob paydo bo'lganda xursand bo'lish kerak. Bizga tanishmi, notanishmi, kim bo'lsa qat'iy nazar. Endi bu borada kamchiliklar ham hozir ustalardan domlamizdan chiqqan ba'zi muallif o'qiganlardan nimalardan ko'ramiz o'quvchilarimizdan. Ular e'tiborga olamiz. Har bir narsa shunisidan qiziq. Hech mumkin bo'lgan emas. Endi bu yerda asosan shu qurbonlik mohiyatlari haqida, umuman qurbonlikdagi biz olishimiz kerak bo'lgan ma'naviy saboqlar, ibratlar haqida ancha-muncha hangamalar qilamiz, suhbatlar qilamiz. Chunki bu yerdagi shariy bo'lgan hukmlar hammasi tayyor turibdi, sodda tilda. Savollar bo'lsa, yana ham so'rashingiz mumkin. Hozircha shu yozilishi, bu yorqin aytganlaridek shu kunga nasib qilgan ekan. Rosa ham istil harakat bo'ldi, qurbonligini o'tib ketmasin. Odamlar asosan shu anaqada o'qiydi, mavsumda o'qiydi degan. Rahmat shunchalik mehnatimizni yana ko'proq, aniqroq qilib ko'rsatib, xalqqa yetkazib berganingiz uchun sizlarga ham rahmat.